Assalomu alaykum. Vatan ishqi bilan yashayotgan inson yurtning kamolini, halovatini o'ylaydi, uning sarhatlarini asraydi. Ana shu yo'ldan mardonavor borib, el mehrini qozonayotgan tinchligimiz qalqonlari hayotida hikoya qiluvchi vatanparvar ko'rsatuv efirda. Sayqali ro'yi zamin bo'lmuş Samarqand shahrida joriy yil oktyabr oyining 1-chi dekadasida ilk bor 2022 Asian Triathlon Cup Samarqand triatlon bo'yicha Osiyo Kubogi hamda O'zbekiston chempionati o'tkazildi. 70 nafar professional hamda 160 nafar havaskor sportchilarni bir joyga to'plagan mazkur turnir tafsilotlari haqida muxbirimiz Mavjuda Almanova xabar qiladi. Female athletes of the 2022 Asia Triathlon Cup Samarqand. Musobaqani dastlab ayol sportchilar boshlab berdi. Musobaqa shartiga ko'ra sportchilar dastlab 1,5 kilometr uzoqlikka suzishi, suv havzasidan chiqib 40 kilometr masofani velosipedda bosib o'tishi talab qilinadi. Shundan so'ng sportchilar yana 10 kilometr yugurishlari kerak. Birincisi süzüş, velopoyga, yugurish. Meni siz ko'rganmi 50-60 metrga siz qaytib kelishim oson emas. Bu sport turi juda qiyin va mashaqqatli ekan. Lol qoldim. Ana shunday masofalarda erkak sportchilar ham o'zaro bellashdi. Mutaxassislarning fikricha, triatlon bilan shug'ullanayotgan sportchi o'zida chidamlilik va matonat kabi xususiyatlarini shakllantirishi, qolaversa, qat'iy intizom va aniq maqsad sari intilishi zarur. Shundagina natija kutilganidek muvaffaqiyatli bo'ladi. 1500 metrli masofani suzib o'tgan erkaklar jamoasi ayni paytda velosipedda 40 kilometrli tezlikda bosib o'tishga to'g'ri keladi. E'tibor beryapsizmi? Bir insonni o'zi ketma-ketlikda tartib qoidalar asosida turli xil masofalarni bosib o'tishiga to'g'ri keladi. O'ta murakkab sport turi hisoblangan mazkur bellashuvda 50 dan ortiq xalqaro toifadagi sportchilar o'zlarini sinab ko'rdi. Открытый чемпионат Азии qit'a kubogida 30 dan ortiq mamlakatlardan 70 nafar professional sportchilar ishtirok etishmoqda. Musobaqani aynan Samarqand shahrida o'tkazishimiz bejiz emas. Ya'ni ushbu musobaqa orqali dunyoning turli qit'alaridan kelgan sportchilarga boy madaniy va tarixiy betakror obidalarimizni namoyon etishdir. Ta'kidlash joizki, bunday musobaqalar yurtimizda katta tezlikda rivojlanib borayotgan triatlon sportining yanada ommalashishi yo'lida muhim ahamiyat kasb etdi. Triatlon bo'yicha Osiyo Kubogi g'olib va sovrindorlar medal, kubok va pul mukofoti bilan taqdirlandi. Is my first time here in Uzbekistan. Men O'zbekistonga ilk bor kelishim. Samarqand shahri menda katta taassurot qoldirdi. Musobaqaga kelsak, triatlonning birinchi suzish qismi erta boshlangani uchunmi, menga suv juda sovuqlik qildi. Tashkilotchilar tomonidan har 30 metr masofaga qutqaruvchilar qo'yilib, bizni xavfsizligimizni ta'minlab turishdi. Velopoyga va yugurishda men o'zimni tiklab olishga ulgurdim. I really like it. To'g'risi g'olib bo'lishimni kutmagandim. Men ushbu nufuzli musobaqada qatnashayotganimdan juda mamnunman. Ayniqsa, yurtingiz Samarqandda triatlon musobaqasi o'tayotgani juda ajoyib. Bu yerda ko'plab betakror tarixiy obidalar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldim. Tan olib aytish kerakki, musobaqa haqiqatan ham xalqaro standartlarga to'liq mos ravishda tashkil etildi. Buning uchun tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ko'hna Samarqandda bo'lib o'tgan o'ziga xos sport bayramining ikkinchi kunida qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralar, shuningdek, havaskor sportchilardan jami 160 dan ortiq atletlar turli yosh toifasida duatlon hamda triatlon bo'yicha yakka va jamoaviy estafetada murosasiz bahs olib borishdi. Musobaqaning shartlarini bajarish aytishgagina oson tuyulsa-da, sportchi uchun uni har bir bosqichidan muvaffaqiyatli o'tishining o'zi ham katta bir g'alaba.
Triatlon bilan shug'ullanish menga aniq maqsadga intilish, intizom, sabr, toqat va chidamlilik kabi xususiyatlarga ega bo'lishimga katta yordam berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Bu yo'nalishdagi musobaqalar esa irodamni mustahkamlashga, barcha sifatlarni, kuch va tajribamni xalqaro maydonda namoyon etishimda katta tajriba bo'ldi. Niyatim shu sport turi orqali vatanimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarib, butun dunyoga targ'ib qilish. Tantanali yopilish marosimida g'olib ishtirokchilar munosib rag'batlantirildi. Bellashuvlarning yakuniy natijalariga ko'ra umum jamoa hisobida Samarqand jamoasi 3-chi, Ichki ishlar vazirligi 2-chi hamda 1-chi o'rin oltin Mudofaa vazirligi jamoasi. Mudofaa vazirligi jamoasi mutlaq g'olib deb topildi. G'olib va sovrindorlarga medal, kubok va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bugun ayollar nafaqat oilada balki jamiyatning barcha jabhalarida kuch iroda, aql zakovatu shijoat bilan mehnat qilyapti. Navbatdagi lavhamizda Mudofaa vazirligi qo'shinlarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchi ayollar o'rtasida ilk bor o'tkazilgan Tomaris ko'rik tanlovining yakuniy bosqichi haqida hikoya qilinadi. Mudofaa vazirligi qo'shinlarida xizmat qilayotgan ayol va qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, harbiy jamoalarda ularning o'rni va rolini oshirish, o'z iste'dodlarini namoyon qilishlar uchun imkoniyatlar yaratish kabi aniq maqsadlarni ko'zlagan ko'rik tanlovining vazirlik bosqichi Markaziy harbiy okrug Forij tog' poligonida bo'lib o'tdi. Respublikamizning turli hududlardan kelgan ayollardan iborat 10 ta jamoa bugun musobaqaning dastlabki sharti otish mashqida o'zaro bellashdilar. Mazkur shartda ishtirokchilarga 100 metr masofadagi harakatsiz sport nishonini 10 ta urinishda aniq mo'ljalga olish vazifasi topshirildi. Men bu bosqichda berilgan 10 ta imkoniyatni 8 tasidan aniq foydalangan holda yaxshi natija ko'rsatdim. Biz haqiqiy Tomaris izdoshlari ekanimizni isbotlashni oldimizga aniq maqsad qilib qo'ydik. Tomaris qizlari doimo bo'lganmiz. Mart sizlarga tilaymiz. O'zini tanishtirish, zukkolik, men pazanda ayolman, erkin mavzu kabi shartlar musobaqaning ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik yo'nalishidan o'rin olgan. Unda harbiy ayollarimiz Tomaris tarixi va umum harbiy nizomlar to'g'risidagi bilimlarini sinovdan o'tkazish bilan birga aktyorlik qobiliyatlari-yu pazandalik mahoratlarini ham yuqori darajada namoyon etdilar. Hozirgi shartimiz erkin mavzuimizda o'sha Tomarisning jangavorligini aqlligini, zukkorligini olib chiqishga harakat qildik bizlar. Shimoliy G'arbiy harbiy okrugiga birinchi o'rinni olib qaytamiz degan niyatdamiz. Harbiy ayollarimizning kuch matonatini, qolaversa Tomaris avlodining izdoshlari ekanligini, shu bilan birgalikda harbiy erkaklar bilan tengma-teng ham jangda, ham mahorat darslarida, ham san'at darajasida va qolaversa ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik yo'nalishlarida ham o'zlarining bor bilim mahoratlarini ko'rsatayotganligi bugun alohida tahsinga loyiq. Marsh! Ko'rik tanlovining jismoniy tayyorgarlik yo'nalishidagi bellashuvlar yanada qiziqarli kechdi. Estafeta yugurish mashqida jamoalardan 4 nafardan ishtirokchi qatnashdi. Unda dastlabki ishtirokchi estafeta tayoqchasi bilan 800, ikkinchi qatnashchi 400, uchinchisi 200 va to'rtinchisi 100 metr masofaga yugurdi. Tanlovning eng qiziqarli shartlaridan biri armiya biatloni ham murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Ikki bosqichdan iborat mazkur shartning dastlabki bosqichida ishtirokchilar granata uloqtirish va yotgan holda nishonga qarata o'q uzish mashqlarini bajargan holda 1,5 kilometr masofani bosib o'tdi. Ikkinchi bosqichda esa xuddi shuncha masofada yengil atletika barerlardan sakrash, pichoq sanchish va turgan holda quroldan o'q otish mashqlari bajarildi. Kuchli raqobatchilik bo'lyapti. Har bir okrug juda qattiq tayyorgarlik ko'rgan. Musobaqa juda shiddatli va zavqli o'tmoqda. Harbiy libos kiygan ayollar yigitlardan qolishmasdan mana shu qiyin to'siqlardan o'tib, o'zimizni kuchliligimizni, mardligimizni ko'rsatmoqdamiz. Harbiy tibbiy tayyorgarlik bo'yicha amaliy mashqlarda ishtirokchi jamoalarning barcha shaxsiy tarkibi, qon to'xtatuvchi turniketni yelkaga qo'yish, yaradorni jangovar texnikadan olib chiqish va uni 15 metr masofa, ya'ni xavfsiz hududga tortib borish me'yorlarini bajardi.
yaradorni harbiy texnikadan chiqarish jarayonida aniqlik bilan bajarish davomida biz eng yaxshi natijalarga erishdik. Qadam! Bos! Saf tayyorgarligi mashqi ko'riknalovning yakuniy sharti bo'lib, unda qatnashchilarning safda jamoaviy tarzda qo'shiq ijro etishlari baholandi. Yakunda jamoalarning barcha shartlar bo'yicha natijalari umumlashtirilib, g'olib va sovrindorlar e'lon qilindi. Unga ko'ra 3-o'rinni toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi jamoasi, 2-o'rinni Shimoliy G'arbiy harbiy okrug jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, Toshkent harbiy okrug jamoasi mutlaq g'olib deb topildi. Ta'kidlash joiz, bu kabi ko'rik tanlovlar qurolli kuchlarimiz safida mart o'g'lonlarimiz bilan yelkama-yelka xizmat qilib kelayotgan harbiy xizmatchi ayollarimizni o'ziga bo'lgan ishonchini oshirib, ularda yuksak axloqiy va ruhiy tayyorgarlik hamda jangovar birodarlikni shakllantiradi. Havo desantchisi bo'lish ko'plab o'g'lonlarning yoshlikdagi orzusi. Shu kunlarda o'z orzusini ro'yobga chiqarishni istagan bir guruh yigitlar Toshkent harbiy okrugi markaz desantchilar tayyorlash bazasida murakkab sinov va imtihonlarni topshirishdi. Jismonan baquvvat, teran fikrlaydigan, yuragi vatan ishqi bilan yonadigan harbiy xizmatchi milliy armiyamiz tayanchidir. Ana shunday martlik libosini kiygan bir guruh harbiylar o'zlarining ixtiyorlariga binoan havo desant bo'limlarida xizmat qilish istagini bildirib, onlayn tarzda ariza bilan murojaat qilishgan edi. Mana bugun ushbu azamatlar kasbiy mahoratlarini yanada oshirib, bor kuch va g'ayratlarini vatan tinchligi, sarhadlarimiz osudaligini ta'minlash maqsadida saralash sinovlaridan o'tishmoqda. Desantchimiz Telegram rasmiy kanalida nomzodimni berdim, arizamni qabul qildi va komandirlarim meni bu yoqqa kelishimni ma'qulladi. Ular menga kuchli ishonch berdi. Desantchi birinchi o'rinda sadoqatli bo'lish kerak, g'ururli, matonatli, jismonan baquvvat, manan yetuk, hamma sharoit qiyinchilikka chidaydigan, bardosh beradigan, dog' yurak jangchi bo'lish kerak. Nasib bo'lsa desantchi bo'laman. Albatta, psixologik testlar va murakkab chaqiriqlardan iborat shartlarni bajarish oson emas. Bunga faqatgina aqliy va jismoniy yetuklikning o'zi kamlik qiladi. Kasbiga fidoya, bardoshli, qalbi vatan muhabbati bilan to'lgan, xalq farovonligini o'ziga oliy maqsad qilgan sadoqatli harbiy xizmatchilargina bunday sinovlardan o'ta oladi. Har bir qurol kuchlarida xizmat qiladigan harbiy xizmatchilarimiz murojaat qilishi mumkin. Murojaati o'rganib chiqilib, alohida saralash bosqichiga yig'inlar tashkillashtiramiz. Saralash yig'ini quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Birinchi navbatda ruhiy va psixologik tayyorgarliklarini tekshiriladi. Jismoniy tayyorgarligi tekshiriladi hamda jismoniy zo'riqish bo'yicha jismoniy zo'riqish yo'laklarida chidamliligi tekshiriladi. Yaxshi natijalar ko'rsatgan harbiy xizmatchilar havo desant bo'limlariga xizmat qilish uchun saralab olinadi. Bos! Shartlar borgan sari murakkablashib bormoqda. Ayni damda harbiy xizmatchilar ushbu majmuaviy to'siqlar yo'lagidan o'tishmoqda. Bunday shartlar orqali ularni ham jismonan ham ruhan chiniqqan ekanliklari tekshiriladi. Mana shunday shartlarni mardonavor bajarib, ular havo desant bo'limlarida xizmat qilishga loyiq ekanliklarini isbotlashlari kerak. Harakatlar, yaxshi. Maqsad oliy bo'lsa, har qanday qiyinchiligi to'siqlar murakkab emas. Ularni yengib o'tish ham mushkul bo'lmaydi. Buni harbiylarimizning harakatidan ham ko'rish mumkin. Havo desant bo'linmalarida xizmat qilish maqsadida ushbu sinovlardan o'tish uchun keldim. Bunda axloqiy ruhiy to'siqlar yo'lagidan o'tdik. Uzoq masofaga yugurish, turnikda ortilish. Oldindan shu havo desant qo'shinlarida xizmat qilishni niyat qilardim. Tayyorgarlikni ko'rganman shunga yarasha. Xudo xolasa o'zimga ishonaman. Qiyinchiliklar bor o'ziga yarasha, lekin bu qiyinchiliklarni yengib o'tamiz va albatta desantchi bo'lamiz. Mashqlarni kunlar davomida bajarish kishini toliqtirmasligi mumkin, ammo barchasini ketma-ketlikda jismoniy zo'riqishlar bilan bajarish kishidan chidamli va kuchli bo'lishni talab etadi. Desant bo'limlarida xizmat qilayotgan har bir harbiy xizmatchi yoki nomzod unga mos bo'lish kerak. Sababi
her bir tosqutu mükemmel derecede şerikler bilen, cengavar, hayıkırıklar bilen birbirlerini kollab kotlayan halette ötüş zarur. Şunun için desant bölümünde her kimem hizmet kılolmuyor. Her biriniz Özbekistan Respublikası Kurallı Güçleri hava desant koşullarda hizmet kılışka tayyor bulsayız bu tosqutlarda yengip ötüş sizge hiç kanaka ağırlık kılması gerek. Havo desant bo'linmalarida xizmat qilish istagini bildirgan o'g'lonlarning ko'pligi va iltimoslarini inobatga olgan holda bunday saralash tadbirlari har yilda 2 bora bo'lib o'tadi. Bunday murakkab sinovlarda harbiylarning o'ziga bo'lgan ishonchi, jamoaviy jipslikda harakatlanish ko'nikmasi shakllanadi. Amaliy mashg'ulotlar chog'ida aynan shu kabi vaziyatlarda to'g'ri va samarali harakatlanish tajribasi paydo bo'ladi. Desant bo'linmasi milliy armiyamizning ishonchli targ'agi hisoblanadi. Albatta, har bir harbiy xizmatchilar shunga munosib, ko'zlari o'tli, aqli jismi vatan uchun qalqon bo'lishga doim tayyor bo'lmog'i kerak. Zero, yurt tinchligini asrash, unga metin qalqon bo'lish haqiqiy mard va jasur, sadoqatli er yigitlarning burchidir. O'zbekiston! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston jonim! Janubiy sarhadlarimizda xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarning har tomonlama tayyorgarligini oshirish, qo'shinlar jangovar shayligini ta'minlashga qaratilgan ko'plab o'quvlar o'tkaziladi. Mana shunday amaliy mashg'ulotlar tafsiloti navbatdagi lavhadan o'rin olgan. Janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrugining harbiy xizmatchilari har tongni odatdagidek ertalabki badan tarbiya bilan boshlaydilar. Harbiy xizmatchilarni har tomonlama chiniqtirish, jangovar va ruhiy shaylikni oshirishda turli xil sport musobaqalari, amaliy mashg'ulotlar va psixologik treninglar qo'l kelmoqda. Ayni shu jihatdan ham ishchi guruh hech bir jarayonni e'tibordan chetda qoldirmadi. Harbiy xizmatchilarning nazariy amaliy bilimlari tekshirilib, sinovlar qabul qilindi. Baholar esa alo bahoga mashqni bajardi. Rahmat, do'stlar. Ushbu qurilmamiz haqida to'liq ma'lumot berish uchun amaliy ishlab ko'rsating, qanday qo'llaniladi? Bu qurilmamiz harbiy xizmatchilarimizning oyoq mushaklarini yoyish va jismoniy qobiliyatlarini oshirish maqsadida foydalaniladi. Bunda harbiy xizmatchilarimiz oyoq mushaklarining paylari yoyiladi va tog'li hududlarda har qanday tog'li sharoitda harakatlanish uchun o'zlariga jismoniy ko'nikmalarini shakllantiradi. Tasvirga olish jarayonida yangicha yondashuv asosida harbiy xizmatchilar tomonidan ishlab chiqilgan o'ziga xos innovatsion qurilmalar bizni e'tiborimizni tortdi. Masalan, mazkur moslama. Ko'rib turganingizdek, harbiy xizmatchilarning oyoqlari to'liq me'yorda yoyildi. Kapitan Muhammadjonov, men aytingchi, otlardan xizmat faoliyatida qanday foydalaniladi? Nima maqsadlarda? Razvedka harakatlarini olib borish, o'tish qiyin hududlarda tezkor harakatlanish hamda ta'minot ta'minlab berish maqsadida foydalaniladi. Mashqni bajarishga kirishilsa barcha shaxsiy tarkib qatorida otliq bo'linmada xizmat qilayotgan harbiylar ham o'z majburiyati bo'yicha me'yorlar topshirdi. Yig'in signalidan so'ng barcha shaxsiy tarkib va vositalar bir chiziqda saf tortdi. Zimmaga muhim vazifa yuklatildi. Shundan so'ng amaliy mashg'ulotlarga yo'l olindi. Hisor tog' tizmasi. Bu yerda vizual shaxsiy tarkibining o'quvini tashkillashtirish, unda tog' tayyorgarligi, taktika, tibbiy hamda muhandislik tayyorgarliklari bo'yicha bilimlari tekshiriladi. Sinovlar qabul qilinadi. Chegara tog' hududiga 10 kilometrdan oshiq masofani marsh piyoda yurish bilan amalga oshirilyapti. Aytingchi, umuman mana shu jangovar paytlarda aloqani qanaqa o'rni ahamiyati bor? Umuman qanday vazifalar yuklatiladi aloqachiga? Har bitta guruhda bittadan aloqachi bo'ladi, uning vazifasi guruhlar bilan o'zaro aloqa qilish uchun, ya'ni masofa uzoqlashib ketgan payt bir-biri bilan aloqa qilib, bo'layotgan vaziyatlar haqida axborot berib turadi. Tog' daryolari, tik qoyalarni ortda qoldirgan vatan posbonlari dengiz sathidan 1500 metr balandlikdagi cho'qqiga ko'tarildi. Bu vaqt oralig'ida esa qosh qorayib ulgurgan edi. Biz ham siz bilan birgalikda shu qiyalikka chiqishga harakat qildik va shu darajaga yetib keldik.
Ayting, mana qanaqa bir bosqichlardan o'tdingiz hozir shu yergacha kelganda? Hozir bu yerga yetib kelganim har xil suvli to'siqlar, irpanchiq tosh to'siqlar, arqon tashlab o'tish, hamma-hammasidan o'tib shu daragacha yetib, mana shu tepalikka ko'tarildik hozir. Mana endi qorong'i tushib boshladi. Endi bundan buyog'iga kech xizmatimizni davom ettiramiz. Harbiy xizmatchi tunu kun sergak, har qanday sinovlarga tayyor bo'lishi lozim. Tungi sharoitlarda o'tkazilgan mashg'ulotlar esa ularni aynan bu boradagi malakasini oshirib, kasbiy mahoratini yanada kuchaytirishga xizmat qiladi. Termiz poligonida esa yana bir boshqa bo'linmaning nazariy bilimlari amaliyotda sinovdan o'tkazildi. Bu yerda ham minamyot batareyasi shaxsiy tarkibining harakatlari ishchi guruh tomonidan ko'rib chiqildi. Bunda uchuvchisiz uchish apparatlari imkoniyatlaridan samarali foydalanish bo'yicha ko'nikmalari ham sinovdan o'tkazildi. Shaxsiy tarkibni jang maydonida nishonlarni kuzatish, razvedka ishlarini olib borish, muhim nishonlarni tanlab olish hamda ularni yakson qilish bo'yicha amaliy ko'nikmalar oshirildi. Mana shunda taktik o'quvlar mamlakatimizning janubiy sarhadlarini himoya qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Jangi harbiy xizmatchilar jangovar tayyorgarlik bo'yicha belgilangan me'yorlarni nafaqat o'z vaqtida balki bexato va kamchiliklarsiz bajarishi talab etiladi. Tasvirlardan ham ko'rinadiki, yigitlarning o'z mutaxassisliklari bo'yicha tayyorgarligi a'lo darajada. Ahamiyatlisi, ishchi guruh tomonidan shartnoma asosidagi harbiy xizmatchilar bilan bir qatorda muddatli harbiy xizmatchilarning tayyorgarligiga ham munosib baho berildi. Oktyabr oyining 3-chi haftasi ham Mudofaa vazirligi tizimida muhim voqea va hodisalarga boy bo'ldi. Hozir hafta davomida tashkil etilgan ana shunday uchrashuv va tadbirlar tafsiloti bilan xabarlar sahifasi orqali tanishtiramiz. Kalmin Patrol 2022 call sign Delta 33 Golf Uzbekistan Military of Defense. Kembriya patruli xalqaro musobaqasida O'zbekiston Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari bu yil ham mezbon Buyuk Britaniyadan keyin faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritib, yuksak e'tirofga sazovor bo'lishdi. Musobaqada harbiylarimiz 90 kilometrlik masofani bosib o'tib, har 8-10 kilometrda bir nechta jangovar topshiriqlarni a'lo darajada bajarishdi. Jumladan 3 kilometr masofani tashkil etadigan ommaviy qirg'in qurollaridan zararlangan hududdan o'tish, o'ta sovuq bo'lgan tog' daryosini kechish, kimsasiz o'rmonzorda harakatlanish, yaradorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, yakka va guruh tarkibida pistirma uyushtirish kabi turli murakkab darajadagi shartlarni bajarish mahoratli harbiy xizmatchilarimiz uchun qiyinchilik tug'dirmadi. 2 kun davomida biz vazifa bajarishga chiqib ketamiz. 48 soatlik muddati. Biz buni 35 soatda bajarib keldik. Umumiy 13 ta vazifa bor. Nam, havo, yog'ingarchilik. Shunga qaramasdan bizni jamoamiz, ota-bobolarimiz, Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur, buyuk bobolarimiz simosi ruh qo'llab-quvvatladi. Matonat, mardlik, jasorat va sadoqat xislatlariga ega bo'lgan yurtimiz vakillari Toshkent xalqaro aeroportida tantanali kutib olindi. Bugun biz uchun, butun O'zbekistonimiz uchun juda ham katta quvonchli kun. Mana bizani harbiylarimiz jahon bo'yicha o'tkazilgan harbiy musobaqalarda 2-chi o'rinni olib qaytishdi. Biz juda ham faxrlanamiz. Ilohim O'zbekistonimizga tinchligiga, mustaqilligiga ko'z tegmasin. Prezidentimizga kattakon rahmat. O'zbekistonda bizga juda zo'r yaratilgan imkoniyatlardan foydalangan holda har qanday o'zbek o'g'loni manaman degan jahonda o'zini ko'rsatib qo'ya olishini ko'rsatib qo'ydik. Fursatdan foydalanib o'zimizni ustozlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Ular bergan tarbiya, ular bergan bilim, shu bilim bilan mana oqladik. Xalqimizning tinchligi, osoyishtaligini asrashdek sharafli burchini o'z zimmasiga olib, milliy armiyamiz saflarida xizmat qilayotgan harbiylarimizning har biri qahramon aslida. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qismda eng ilg'or tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi ofitseri tanlovining qo'mondonlik bosqichi bo'lib o'tdi. Jangga. Mazkur shartda ofitserlarning 25 metr masofadagi harakatsiz nishonga qarata 9 mm Makarov pistoletidan o'q otish mahoratlari sinovdan o'tkazildi. Tanlovning nazariy qismida test sinovlaridan bilimlar, amaliysida esa taktik, texnik, jismoniy yo'nalishdagi harbiy kasbiy tayyorgarlik darajasi aniqlandi. Boshladik.
Shuningdek, Farg'ona garnizonidagi harbiy qism hududida mazkur tanlovning Sharqiy harbiy okrug bosqichi ham o'tkazildi. Yakunda harbiy okrug va birlashmalar bosqichlarida o'z mahoratlarini har tomonlama namoyon eta olgan ofitserlar g'olib deb topilib, musobaqaning keyingi bosqichiga yo'llanma oldilar. Ta'kidlash joiz, bu kabi tanlovlar ofitserlarning harbiy bilimlarini takomillashtirib borish, yetakchilik sifatlarini yanada oshirish va ular o'rtasida o'zaro tajriba almashishga xizmat qiladi. Qurolli kuchlar akademiyasida buyuk tafakkur egasi Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Unda Qurolli kuchlar akademiyasi professor o'qituvchilari va kursantlari ishtirok etdi. Tadbirda muddatli harbiy xizmatni o'tayotgan oddiy askarlar tomonidan ulug' mutafakkir, o'rta asrning buyuk daholaridan biri Abu Rayhon Beruniy hayotiga bag'ishlangan sahna ko'rinishi, olimning turli sohalarda olib borgan izlanishlari va uning natijasida jahon ilm-fan madaniyati rivojiga qo'shgan beqiyos hissasini aks ettirgan videorolik namoyish etildi. Ushbu tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarimizni avvalo vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni buyuk ajdodlarimizning ko'rsatgan jasoratlari, ularni qilgan ishlari bilan g'urur, iftixor tuyg'usida shakllantirishdan iboratdir. Abu Rayhon Beruniy bobomizning faoliyatlariga oid sahna ko'rinishlari bizning bilim va ko'nikmalarimizni yanada boyitdi. Aytish mumkinki, tafakkurda tengsiz ajdodlarimizning yoshlarga qoldirgan boy tarixiy va madaniy merosidan bahramand bo'lib, o'zgacha g'urur tuyg'usini his qilgan harbiylar bugun yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, ularga munosib avlod bo'lish uchun o'z oldilariga yangi rejalar qo'ydi. Bugun milliy armiyamiz saflaridagi har bir harbiy xizmatchida men g'olibman degan ruh, o'ziga bo'lgan ishonch mustahkam. Yurt himoyachilari o'zlariga ana shu ruhiyatni jo qilib, bu mening vizvodim, bu mening armiyam degan intilish bilan xizmat vazifasiga yondoshmoqda. Bu esa qo'shinlarimizning jangovar shayligini yanada oshiryapti. Mudofa vazirligi miqyosida men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan musobaqalar ham vatan posbonlarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash, qo'shinlarda sog'lom raqobat muhitini shakllantirishga, natijada milliy armiyamizning kuch-qudratini yanada yuksalishiga zamin yaratmoqda. Mazkur musobaqaning okrug bosqichi Sharqiy harbiy okrug Farg'ona dala o'quv maydonida ham yuqori saviyada o'tkazildi. Unda yurt o'g'lonlari eng ilg'or granatomet hisobi, xavfsiz marshrut, xavfsiz muhit va eng ilg'or pulemyotchi mutaxassis yo'nalishlari bo'yicha bor bilim, kuch va imkoniyatlarni safarbar etdi. Bellashuvlar qizg'in bahs-munozaralarga boy tarzda kechdi. Hakamlar hay'ati esa har bir jarayonga alohida e'tibor qaratib, xolisona baholab bordi. Ta'kidlash kerakki, berilgan shartlardan muvaffaqiyatli o'tgan va o'z yo'nalishida birinchilikni qo'lga kiritgan harbiy xizmatchi respublika bosqichida ishtirok etish imkonini qo'lga kiritadi. Mamlakatimizning shimoliy hududlarida qish fasli boshqa joylarga nisbatan sovuqroq ob-havo sharoiti kuzatilishi bilan ajralib turadi. Shu bois mazkur mavsumga tayyorgarlik ko'rish ishlariga jiddiy e'tibor qaratiladi. Mudofa vazirligi qo'shinlariga qarashli Nukus garnizonida ham joriy mavsumga shaylik ancha oldindan boshlanib, hozirda harbiy shaharchadagi xizmat uylari hamda hududdagi ijtimoiy soha obyektlarini energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash choralarini ko'rish ishlari yakuniga yetdi. Jumladan, mutaxassislar tomonidan garnizondagi markaziy qozonxonada 2 barabarli tabiiy sirkulyatsiyali qozon majmualari foydalanishga shay holat keltirildi. Quvonarlisi, harbiy shaharcha aholisini ichimlik suvi bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida bosh suv nasos stansiyasiga 2 dona nasos agregatlari xarid qilinib, foydalanishga topshirildi. Isitish mavsumida shaharchadagi obyektlarning elektr ta'minoti sifatini yaxshilash uchun soha mutaxassislari tomonidan transformatorlarga texnik xizmat ko'rsatish ishlari olib borildi. Mudofa vazirligi harbiy qism va muassasalarida muntazam tashkil etilayotgan ochiq eshiklar kuni tadbirlari orqali yoshlar sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoit va qulay imkoniyatlar bilan yaqindan tanishishmoqda. Markaziy harbiy okrug Samarqand garnizonidagi harbiy qismlardan birida bo'lib o'tgan ochiq eshiklar kuni tadbirida Narpay va Pastarg'om tumanlaridagi umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari ishtirok etib, mazkur qismda harbiylar hayoti, ularning kundalik faoliyatlari bilan yaqindan tanishishdi. Shuningdek, o'quv binosida mavjud bo'lgan buyuk ajdodlarimiz tarixiga oid tematik sinflarga ekskursiyalar tashkil etildi. Uchrashuv so'ngida harbiy orkestr tomonidan kuy va qo'shiqlar yangradi. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari Farg'ona garnizoni harbiy qismlarida ham shahar va tumanlar maktab o'quvchilari va faxriylar ishtirokida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Uchrashuvda yoshlar davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgani, ularni vatanga munosib bo'lib kamol topishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar haqida so'z yuritildi. Shuningdek, ishtirokchilarga qurol-aslaha texnikalar ko'rgazmasi namoyish etilib, harbiy qism madaniyat markazida 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi.
Ochiq ishlar kuni doirasidagi tadbirlar Andijon garizonidagi harbiy qismda ham bo'lib o'tdi. Tadbir avvalida talaba va o'quvchi yoshlar bilan tengsiz salohiyat va harbiy mahorat egalari bo'lgan simolar hayoti haqida suhbat qurildi. Shundan so'ng mehmonlar harbiylar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishib, o'quv mashg'ulotlarini ham bevosita kuzatishdi. Albatta, bu jarayonlar yoshlarda o'zgacha taassurot uyg'otib, yurt tinchligi uchun tunu kun xizmatda bo'lgan soha vakillari va milliy armiyamizga bo'lgan hurmatni yanada oshirdi. Mamlakatimiz bo'ylab keng nishonlangan keksalar haftaligi doirasida urush va mehnat faxriylari, nuroniylar holidan xabar olinib, uch avlod uchrashuvlari tashkil etildi. Hozirgi lavha shu haqda. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Namangan viloyati mudofaa ishlari boshqarmasi nuroniylar jamoatchilik kengashi vakillari bilan hamkorlikda Uchqo'rg'on tumanidagi bir qator nuroniylarning holidan xabar olindi. Dastlabki manzil Yorqin hayot mahallasida istiqomat qilayotgan 1947-yilda tavallud topgan Hamid ota Qambarov xonadoni bo'ldi. Samimiy ruhda bo'lib o'tgan suhbatdan ko'rsatilgan e'tirof va ehtiromdan otaxon bag'oyat mamnun bo'ldi. Uchrashuv chog'ida Hamid boboga esdalik sovg'alari, salomatligini tiklash uchun zarur bo'lgan dori-darmonlar topshirildi. Mutasaddilarning navbatdagi manzili shu mahallaning Ozodlik ko'chasida yashayotgan 88 yoshli Abduhakim ota Bahromovning xonadoni bo'ldi. Bugungi kunda u 7 nafar farzandi, 25 nafar nabirasi qaramog'ida umrguzaronlik qilmoqda. Mutasaddilar bu yosh ulug' insonni ham ko'nglini ko'tarib, esdalik sovg'alari, dori-darmonlar topshirdilar. Mamlakatimizda yashayotgan har bir inson qalbida odamiylik, mehr-muruvvat, bag'rikenglik kabi ijobiy hislatlar joy olgan. Xalqimizning ulug' qadriyatlaridan biri yoshlik insonlarga, keksalarga hurmat-ehtirom ko'rsatish, ularning ko'p yillik hayotiy va mehnat tajribalari asosidagi qimmatli maslahatlardan bahramand bo'lish va duolarini olishdir. Ana shu oliy janob qadriyat va fazilat bugun davlatimiz siyosatida ham o'z ifodasini topmoqda. Keksalar haftaligi doirasida Toshkent shahridagi Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qism tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi urush va mehnat faxriy ular uchun respublika pansionatida istiqomat qiladigan nuroniy keksalar ko'nglini ko'tarish va ma'naviy hordiq olishlari uchun bir kunlik ekskursiya hamda konsert dasturi tashkillashtirildi. Yangi O'zbekiston bog'iga qilingan sayohatda u yerdagi monument, mavjud favvoralar hamda tabiat manzaralari dam oluvchilar qalbiga ko'tarinkilik baxsh etdi. Ana shunday tadbirlar Shimoli harbiy okrug qo'mondonligida ham tashkillashtirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati mudofaa ishlari boshqarmalarining amaliy ko'magi bilan Mudofaa vazirligi tizimida ancha yil harbiy xizmatni o'tab, hozirgi paytda qurolli kuchlar faxriylari safida umrguzaronlik qilayotgan qoraqalpog'istonlik hamda xorazmlik nafaqadagi harbiylar uchun mazmunli va taassurotlarga boy sayohat tashkil etildi. Dastavval Shovot tumanidagi zamonaviy infratuzilma asosida ta'mirlangan safarbarlik chaqiruv rezervi batalyoni bilan yaqindan tanishdilar. Keyingi manzil Yangariq umum qo'shin poligoni bo'ldi. U yerda faxriylar, tuman yoshlari va harbiy xizmatchilar ishtirokida vatanparvarlik g'oyalariga yo'g'rilgan samimiy suhbat qurdilar. Shundan so'ng ming asrlik tarixga boy, o'tmishi va buguni go'zal bo'lmish Xiva va Ko'hna Urganch shaharlarida bo'lishdi. Hozirgi kunga qadar butunligicha saqlanib qolingan yagona tarixiy nodir obida shahar Xivadagi Ichan qala majmuasida tarix bilan yuzlashgan faxriylarning quvonchi cheksiz bo'ldi. Uzoq o'tmishdan ota-bobolarimizning shon shavkatidan so'zlagan qadim aning har bir me'moriy obidasi harbiy ustozlarning ekskursiyadan mazmunli hordiq chiqarishlarini ta'minladi. Harbiy xizmatchilarimizga yaratilgan shariatlarda ko'rib, o'zimiz xizmat qilgan davrdagi bilan solishtirganimizda ancha o'zgarishlar, yangiliklar bo'layotganini ko'rib, juda ham xursand bo'ldik. Yoshlarimizni harbiy vatanparvar ruhda tarbiyalashda biz olgan bilim tajribalarimizda bilimlarimizni shu yoshlarga o'zimiz nasihatlarimizni yetkazish. Xorazmlik bir guruh faxriylarining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab qilgan sayohati ham olam-olam taassurotlarga boy bo'ldi. Hozirda Mudofaa vazirligining barcha harbiy qism va bo'linmalari to'liq rekonstruksiya qilinib, zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. Muxbirimiz Nozima Mamatova Sirdaryo viloyatida joylashgan harbiy qism faoliyati bilan tanishtiradi. Bilim va ko'nikmalarni yanada mustahkamlash, kasbning sir asorlarini chuqur o'rganish kelgusi faoliyatda o'z samarasini beradi. Harbiy qismda tajribali ofitserlar tomonidan berilayotgan bilimlar, jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari har bir harbiy xizmatchining mahorat va ko'nikmasini oshiradi. Guruh komandiri sifatida shaxsiy tarkibni doimiy ravishda jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari bilan shug'ullantirib boraman va yuqori natijalarga erishda alohida monitoringini yuritib boraman. Buning uchun taktika, amaliy otish mashg'ulotlari, topografiya, harbiy muhandislik tayyorgarligi, aloqa tayyorgarligi va shunga o'xshash barcha jangovar tayyorgarlik fanlaridan shaxsiy tarkibga mashg'ulotlar kun tartibiga asosan o'tkazib boriladi. Mazkur harbiy qismda buyuk ajdodlarimiz Amur Temur, Jaloliddin Manguberdi va Zahiriddin Muhammad Bobur tematik sinflari tashkil etilgan bo'lib, ushbu sinfxonalarda harbiy xizmatchilarga buyuk sarkardalarning jangovar taktikasi, qo'shinlari va jang san'atiga oid saboqlar berib boriladi.
insonning dunyo qarashini yanada kamol topishida kitobning o'rni beqiyos hisoblanadi. Ushbu harbiy qismda ham 3000 ga yaqin o'zbek va jahon adabiyoti durdonalari, shu bilan birga ilmiy qo'llanmalar ham mavjud. Bu esa harbiy xizmatchilarni nafaqat jangovar, balki ma'naviy dunyo qarashini yanada rivojlantirishga ham xizmat qiladi. Ushbu harbiy qismni harbiy xizmatchilar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida barcha qulayliklarga ega bo'lgan sport majmuasi ham barpo etilgan. Dar haqiqat, jismoniy kamolot sababchisi sport hisoblanadi. Yigitlar ham doimiy jismoniy chiniqishlarini oshirib, sport bilan muntazam shug'ullanib boradilar. Jismoniy tayyorgarlik vaqtida milliy kurash va qo'l jangidan muntazam shug'ullanishimiz, jang vaqtida harbiy xizmatchilarimiz jangovar ruhiyatini oshirishda, o'ziga bo'lgan ishonchini yana mustahkamlashda qo'l keladi. Harbiy xizmatchilarimiz o'zaro sog'lom raqobatni rivojlantirish uchun ham bir-biri bilan shug'ullanib, musobaqalashib kelishyapti. Harbiy xizmatchilarimiz jismoniy jihatdan o'z kuch va bilim g'ayratiga ega bo'lmasa, jang maydonida o'zini ko'rsatib bera olmaydi. Barcha qulayliklarga ega bo'lgan harbiy qism oshxonasida yurt o'g'lonlarining dasturxoniga milliy va zamonaviy taomlar outsourcing xizmatida faoliyat yuritayotgan mohir oshpazlar tomonidan yetkazib beriladi. Harbiy qism shaxsiy tarkibining jangovar shayligini sinovdan o'tkazish maqsadida o'quv yig'in signali berildi. Albatta, har qanday o'quv mashg'ulotlari harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarligi va axloqiy ruhiy ko'nikmalarini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ushbu harbiy qismda xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar mamlakatimizning muhim obyektlarini qo'riqlashda bor kuch g'ayratlarini safarbar etmoqdalar. O'z o'rnida ularni ana shunday fidokorona xizmatlari davlatimiz tomonidan ham yuksak e'tirof etilmoqda. Harbiy qismimizda harbiy xizmatchilar xizmat olib borish uchun, jangovar xizmat vazifalarini bajarish uchun barcha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilgan. Mening bu kamtarona xizmatlarimni davlatimiz yuqori baholab, sodiq xizmatlari uchun medal bilan taqdirlandim. Ushbu mukofot menimda kelgusida xizmatlarimni olib borish uchun kuch g'ayrat, shijoat bag'ishlaydi. Men mana shunday vatan oldidagi sharafli burchimni bajarishda bor kuch g'ayratimni safarbar etishga va'da beraman. Muxtasar qilib aytganda, yurt tinchligini saqlashdek mas'uliyatli va sharafli ishga bel bog'lagan vatan posbonlari o'z xizmat vazifalarini ado etish yo'lida shijoat, g'ayrat hamda qat'iyatlilik bilan olg'a intilmoqdalar. Biz esa ularning xizmat faoliyatida ulkan zafarlar tilaymiz. Bu so'nggi lavha edi. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Xonadoningizdan qut baraka, qalbingizdan xotirjamlik hech qachon arimasin deymiz. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.